Assalomu alaykum. Vaz 2102 avtomobili Jiguli sotiladi. Siroshni narxi 1200 dollar aytilyapti. 1975-yil ishlab chiqarilgan, holati zo'r turibdi. 4 ta amortizator qo'yilgan, mashina benzinda yuribdi, gazda yurmagan, motori moy yemaydi, hadoylari zo'r. Elektrika polni qilingan, benzin rasxodi shaharda 8 ta. Salon polni shunga qilingan. Mashinada kamchiliklar yo'q. Zadni mos tovushi yo'q, korobkasi yaxshi. Narxi kelishiladi. Variant yo'q, faqat naqd sotiladi. 1200 aytilish narxi. Naqd oladiganlarga yana ham kelishlar beriladi. Murojaat uchun telefon raqami 99 dekod bilan 519 51 92.